Hurmatli kuzatuvchilar, Optim shina skladimizdan ana doimiy mijozimiz o'z texnikalarini servis xizmatimizga olib kelganlar. Umumiy hisobda bizdan 24 ta shina Trazano brendidan AZ828 kamerli variant shinasini xarid qildilar. Mana AZ828 birinchi texnikalarga 12 ta o'rnatib berib bo'ldik. Hozir ikkinchi texnikalarga yana 12 ta o'rnatib beramiz. O'zidan chiqqan balon Kayton 803, bundan oldin ham bizdan shina olganlar, Kayton 803 ishlatganlar. Bir круг dan oshiqroq masofa bosib o'tgani aytilmoqda shofir akalar tomonidan. Hali bu shinalar butun 100% запаска ga ishlaydi. Birortasi o'tmagan. Yangi o'rnatib bergan shinalarimiz. Trazano AZ828 modeli. Hurmatli kuzatuvchilar, kimga shunaqa sifatli, baquvvat, uzoq masofalarga ishlaydigan, chidamli, garantiyali, sinovlardan o'tgan shina kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Bundan tashqari, Optim shina skladiga kelsangiz, servis xizmatimiz mavjud. O'rnatib berish xizmatlari ham ichida.